assalomu alaykum hurmatli obunachilar mana bu yil ham payvand vaqti kelib qoldi payvand vaqti jichcha o'tib ham qoldi chunki operatorimiz yo'qligi uchun sizlarga ko'rsata olmadik. lekin payvandlarni ancha muncha payvand qilib keldik endi hozir yana bitta payvand nimasini ko'rsatamiz iskana payvandni Mana boshladik Bismillahirrohmanirrohim. rahmoni rahiym kesib olamiz kesib olgandan keyin uni ustini aralanganda bunaqaginima bo'lib qolgan joylarini sal tekislab tekislabuboramiz reza bilan qo'lga e'tibor bermaysizlar qo'lni shu payvand qilamiz deb kesib oldik mana buni yorib olamiz yorib olgandan keyin mana hurmatli obunachilar payvandtagimizni kesib oldik mana o'rtasini ham yorib oldik hozir shunga mana payvand qiladigan novdamizni kesib olamiz novdani kesayotganda mana uch to'rt santimetr bo'lsin uzunligi undan kalt bo'lib qolmasin undan uzun ham bo'lib ketmasin endi mana shuni hozir mana mana bnga o'rnashtiramiz o'rnashtirganda mana mana hurmatli operator ko'rsating mana orasi ochiq joylar yo'q mana orasi ochiq joylar yo'q mana yopishib ketgan bu tomonda ham ochiq joy yo'q yopishgan mana ni birday yopishishi kerak mana bu tomondan ham yonboshdan ham ko'rsating mana Stretch bilan o'raymiz Stretch bilan o'raganda havo kirmaydigan qilib o'raladi mana mana payvandimiz uladik hurmatli obunachilar operatimiz yo'qligi sababli bu yil ertaroq ko'rsatmadik. payvandlarimizni kech olsa ham mana ko'rsatdik ayrim joylarda endi payvand vaqti bo'ldi mana mana shu holatda ham ulasa bo'laveradi mana hozir kurtakki yarmi oqari bo'lgan mana yarmi Kurtakki yarmi oqargan hozirgi holatda ham ulasa bo'laveradi olaveradi hozirgi pay vaqti hozir payvanddi Xo'p, endi uh, bultur ulagan uh, payvandlarimizni ham ko'rsatamiz keyin hali har uloq qilganmizda iskana uloq qilganmiz o'shani aytganmiz har uloqda bitib ketadi yaxshi uh, iskana uloqda uncha bitmaydi 1 yildan keyin bitadi deganmiz hozir o'sha naqa nimalarni ko'rsatamiz iskana uloqda bitmagan joylarni har uloqda yaxshi bitib ketgan joylarni ko'rsatamiz bulturga ulagan paymandlarimizni hozir ko'rsatamiz operator hurmatli obunachilar mana mana bu bahorda ulagan payvantimiz bahorgi mana bahorgisi mana shuncha bo'ldi mana u operator quyosh tushib qoladi degdi yo'q shu tomondan olaver deyapmanda chunki mana devor syomkaga tushgan edi bu tomondan olsak obunachilar bizga boshqa joyga ko'rsatayapti ko'rsatyapti deyishi mumkinda o'shaning uchun shu tomondan olyapmiz mana devor mana payvant qilgan joyimiz xuddi shu joyda salafanni yopib qishdan saqlash sovuqda saqlash yo'llari deb ko'rsatdi ana shu payvandimiz mana bir yillik payvandimiz mana keyingisi mana bu ham o'sha bahorgi payvandimiz mana shuncha bo'lib katta hurmatli obunachilar mana mana bu ham bahorda ulangan bahorda ulanganida aytganman har uloq bir yilda bitib ketadi iskana uloq ikki yilda bitadi deganman ikki uch yilda mana hozir mana bitgan yo'q mana operator yaqindan ko'rsating mana bitgan yo'q iskana uloq lekin ken, bu yildan keyin bu ham bitib ketadi endi hozir bar, har ulog'imiz bor har ulog'imiz bir yilda bitib ketgan o'sha nimani ham ko'rsatamiz bitib ketgan joyini lekin haru uloq qilish qiyin iskana uloq oson o'shaning uchun iskana uloq qilaveringlar 1 yilda emas, 2 yilda bitadi endi operator boramizda o'sha har uloqni ko'rsatamiz bitib ketganini mana obunachilar mana bu har payvand hari payvand bir yildayoq mana bitib ketgan hech ko'rinmaydi xuddi payvand qilinmagandek mana bitib ketgan izi turibdi xolos mana har payvand shunaqa bir yilda bitib ketadi ana shu ham bahorgi ha hurmatli obunachilar kanalimizni ko'rib boringlar yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar layk bosishni unutmanglar qo'lga nima qilmaydi e'tibor bermaysizlar payvand qilamiz kesib oldik rahmat e'tiborlar uchun